To'g'risi ajoyib muvaffaq kaysining siling jo'jini ikkita olib keldi. Mana ko'ryapsan, chaq degan mana mushuna akani chiqqan motor benzinlari yuanbar yuanchi to'g'an deb olsam, lekin bu Shinshiday chiqib qolibdi emasmi? Lekin siling jo'ja emas, bu Shinshidayning Bayo Chichi degan kombayn lozim bo'lib qolsa, darhol gap qilinglar. Bir taldan qo'noqqa atay, bir taldan bug'doyga atayva. Kombaynning o'rni Aqsuv Shiguyanda. Ya'ni bayning yaqariqning yerlik milliy kombayn bu. Mana milliy kombaynga ehtiyojinglar bo'lib qolsa, 180 94 95 58 58 telefon qilsang bo'ldi. Kombaynning pulsi nihoyat arzon. Kombaynni bo'shanga berildi juma bolalar. Birinchi qo'l olgan, birinchi qo'l egisini biz keldik. Ma birinchi qo'l hisoblaymiz. Mangan sayti 1200 soat atrofida hamma yer yuanbar yuanchi. Agar mushuna kombayn ehtiyojinglar bo'lib qolsa, ayrimxonaga yaqinlar. Bu naq pulga keldingizmi Yusufjon deb so'rashim mumkin. Naq pulga kelmadik, ha. Mush Vanxun olgan Linkartoni bir tal 260, bir tal 210 degishdik. Mushuna Shinjday kombayn bo'lamdi, mayli Jinko traktorlar bo'lamdi, hammasiga almashtiryapmiz. Nemish almashtiramiz? Nemish qilib yaxshiligini bilib qolganlik uchun. Traktorning yaxshiligini bildi, ishlatib ko'rdi, sinoqdan o'tdi. O'tganligi uchun almashtirdik mana. Ko'ryapsanlar bo'ldi. Agar bu ko'na emas, 2022 yilning mayli qo'noq gataydan bir tal, bug'doy gataydan bir tal hamma narsalar bor. Agar mushuna kombaynga ehtiyojinglar bo'lib qolsa, ayrimxonaga gap qilinglar. O'rni Aqsuv Shiguyanda. Ya'ni ma Vanxun viloyatga Linkartoq almashtirgan mal. Emas qo'llab bergan, yurak bergan, taqib qo'ygan do'stlar ko'pdan ko'p rahmat.